Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan navbatdagi darsimizda tenglama va uning yechimlari mavzusini o'rganib o'tamiz. Keling, avval shu mavzugacha bo'lgan mavzularni bir mustahkamlab olsak. Demak, ekraningizga diqqat bilan qarang. To'g'ri to'rtburchakning yuzi S ga, asosi A ga teng. Uning perimetrini topish uchun ifoda tuzing deyilgan. Ya'ni algebrik ifoda tuzishimiz kerak bo'ladi. Formula yasaymiz. A javob S taqsim 2A qo'shilgan A. B javob S taqsim A qo'shilgan A. C javob 2 ko'paytirilgan qavs ichida S taqsim A qo'shilgan A va D javob S taqsim 2A qo'shilgan A. Qaysi javob to'g'ri kelar ekan? Keling buni bir ishlashga harakat qilamiz. Demak, biz bilamiz, to'rtburchakning yuzi S barobar ikkita tomonining ko'paytmasi A B ga teng. Demak, bu yerdan B ni topadigan bo'lsak, S taqsim A ga teng bo'ldi. Va formulaga perimetrimiz esa 2 ko'paytirilgan A plus B ga teng ekanligini bilamiz. Bizda perimetr so'ralgan. Va bu yerdagi B ning qiymatini aynan perimetrdagi B ning qiymatiga o'rniga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va natijada P barobar 2 ko'paytirilgan S taqsim A qo'shilgan A ko'rinishiga keldi. Demak, bu javob bizda aynan C javobda yashiringan edi. Tushunarli bo'ldimi? Navbatdagi ikkinchi vazifani bajarishga harakat qiling. Qavslarni oching va soddalashtiring. Deyilgan. 5A qo'shilgan qavs ichida 3A minus yana qavs ichida 4A plus 3 va qavslar yopilgan. Qavslarni ochish qoidasini bir eslatib o'taman. Agar qavsning oldida plus ishora, ya'ni musbat ishora bo'lsa, qavsning ichkarisi o'zgarishsiz qoladi. Agar qavsning oldida manfiy ishora, ya'ni minus ishora bo'lsa, qavsning ichkarisi qarama-qarshi ishoraga o'zgaradi deyilgan edi. Demak, javoblar A javob 8A plus 3. B javob 4A minus 3. C javob 4A plus 3. Va D javob 3 minus 4A. Keling, o'quvchilar, buni birgalikda ishlab ko'ramiz. Demak, yechish 5A plus 3A minus qavs ichida 4a plus 3. Birinchi ichkaridagi qavsdan xalos bo'lishimiz kerak. Mana bu minus ishora ichkarisini qarama-qarshisiga o'zgartirib oldi. Ya'ni 5a qo'shilgan 3a minus 4a minus 3 ko'rinishiga keldi. Demak, ikkinchi qavsni ochamiz. 5a qo'shamiz. Plus ishora bo'lgandan keyin o'zgarishsiz 3a minus 4a minus 3 ni o'zini yozib oldik. Demak, soddalashtiramiz. 5a ga 3a ni qo'shdik. 8a, 8a dan 4a ni ayirdik. 4a va minus 3 ni o'zini yozib oldik. Demak, bu javobimiz qaysi javobda yashiringan ekan? Bizda B javobda yashiringan. Tushunarli bo'ldimi sizga? Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, keling siz bilan keyingi topshiriqni bajaramiz. Ifodani soddalashtiring va uning A barobar 2.4, B barobar 1.5 bo'lgandagi qiymatini toping. Demak, birinchi soddalashtirib olib, ana undan keyin algebrik ifodani son qiymatini topishimiz kerak bo'ladi. A javob 17.4, B javob minus 17.4, C javob minus 1.4 va D javob minus 11.185 berilgan. Keling, bu misolni quyidagi tartibda yechamiz. Demak, yechish 0.5 ko'paytirilgan birinchi qavsimizda 2a minus 3b minus ikkinchi qavsda 4b plus 2.5a. Demak, uning uchun birinchi qavsimizning oldida 0.5 ko'paytma bo'lgani uchun har bir hadini 0.5 ga ko'paytirib qavslarni ochib olamiz. 0.5 ni 2a ga ko'paytirdik a. 0.5 ni minus 3b ga ko'paytirdik minus 1.5b. Va minus ishorani o'zgarishi bilan minus 4b minus 2.5a ko'rinishiga keltirdik. Barobar
O'xshash xatlarni ixchamlab olamiz. A minus 2 yarım A. Ayrışımız gerek. Minus 1 yarım A hosil bo'ldi. Minus 1 yarım B, minus 4 B. İkkalasi ham manfiy ishora bo'lgani uchun bularni qo'shamiz. Minus 5 butun 10 dan 5 hosil bo'lar ekan. Demek. Ana endi A'nın o'rniga 2 butun 10 dan 4, B'nin o'rniga 1 yarım qo'yamiz. Minus 1 yarımını ko'paytiramiz 2 butun 10 dan 4 ga, minus 5 butun 10 dan 5 ni ko'paytiramiz 1 yarım ga. Shu o'rinda, demek, biz taqsimot qonunini qo'llaymiz. Minus 1 yarımını qavsdan tashqariga chiqarib olsak, qavsning ichida 2 butun 10 dan 4 qo'shilgan 5 butun 10 dan 5 hosil bo'ldi. Barobar minus 1 yarım ko'paytirilgan 7 butun 10 dan 9 va javobimiz minus 11 butun 100 dan 85 ekan. Va bizda bu D javobda yashiringan edi. Eslab oldingizmi? Çünkü bugünkü aynan tenglamalar mavzusida qavslarni ochish mavzusidan ham foydalanamiz. Demek harf bilan belgilangan noma'lum son qatnashgan tenglik tenglama deyiladi. Mavzuni boshladik. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, daftaringizga yozib borishni unutmang. Siz quyi sinflarda bir necha xil tenglamalarni yechishni o'rgangansiz. Endi buyog'iga biroz murakkabroq tenglamalarni yechishni boshlaymiz. Demek bizga tenglama berilgan. 3x plus 6 barobar 65 minus x ko'rinishidagi tenglama. Demek tenglik belgisidan chap va o'ngda turgan ifodalar tenglamaning chap va o'ng qismlari har bir qo'shiluvchi tenglamaning hadi deyiladi. Demek tenglamada chap va o'ng qismda turgan ifodalar va tenglamaning hadlari 3x plus 6 bitta ifodamiz bo'lsa 65 minus x alohida. Hadlarimiz 3x, 6, 65 va x ni olsak bo'ladi. Demek tenglamaning ildizi deganda nimani tushunamiz? Ya'ni tenglamaning ildizi bu biz topgan noma'lum sonning qiymatiga aytiladi. Tenglamaning ildizi deb noma'lumning shu tenglikni to'g'ri tenglikka aylantiradigan qiymatga aytiladi. Demak, masalan, bir soni 3x plus 2 barobar 5 tenglamaning ildizi deyiladi. Nima uchun? Agar x ning o'rniga 1 ni qo'ysak, mana bu 5 qiymat hosil bo'lish kerak. Keling, mana tekshirib ko'raylik. 3 ni ko'paytirdik 1 ga, 3, 2 ni qo'shsak 5. Demek tengligimiz doğru. Aynen bir sonu 3x plus 2 barobar 5 tenglamanın ildizi deyip yürüttüler. İki. Devam ettiramız demek. Tenglamalar. Neşte ildizge ege bolışı mümkün? Degen savol tug'ilishi tabi. Tenglamalar bitta, ikkita, uchta va hokazo ildizlarga ege bolışı mümkün. Yoki bo'lmasam umuma ildizge ege bo'lmasligi ham mümkün. Uning uchun keling, bir nechta tenglamalarni ko'rib chiqsak. X plus 2 barobar 5 tenglamaning ildizi x barobar 3 ekan. Keling tekshiramiz. Mana x ning o'rniga 3 qo'ysak, 3 ga 2 ni qo'shdik, 5. Tenglama nechta ildizga ega bo'ldi? Demek bitta ildizga ega bo'ldi. Agar y minus 1 ko'paytirilgan y plus 3 barobar 0 tenglamamiz ikkita ildizga ega. Birinchisi 1, ikkinchisi esa minus 3. Nima degani? Y ning o'rniga 1 qo'ysak ham qiymati 0 chiqadi. Y ni o'rniga minus 3 qo'ysak ham qiymati 0 ga teng bo'lar ekan. Tekshirib ko'ramizmi? 1 dan 1 ni ayirdik 0. 1 ga 3 ni qo'shdik 4. 4 ni 0 ga ko'paytirsak albatta 0. Endi minus 3 ni qo'yamiz. Minus 3 minus 1 minus 4. Minus 3 plus 3 0. Minus 4 ni 0 ga ko'paytirsak albatta yana 0. Demek tenglamamiz nechta ildizga ega bo'ldi? Juda ham to'g'ri, 2 ta ildizga ega bo'ldi. 3 ta ildizga ega bo'ladiganlari ham xuddi shu tartibda, ya'ni qavsning ichiga e'tibor beradigan bo'lsak, ya'ni mana bu ayirmamiz 0 ga teng bo'ldimi? Demak, bittasi 0 ga teng bo'lsa, qolgani ham 0 ga teng bo'ladi degani. X barobar minus 4, x barobar 2, x barobar 0.10 demak, bu yerda 3 ta ildizga ega bo'ldi. Endi shu o'rinda albatta sizda savol tug'ilishi tabiiy. Qachon tenglamalarimiz ildizga ega bo'lmaydi?
Keling, bunday holatni ham ko'rib chiqsak. Mana masalan, z kvadrat barobar minus 4. Tenglamaning ildizi yo'q. Ya'ni bu bo'sh to'plam. Nima uchun? Kvadratga e'tibor bering. Har qanday sonning kvadrati musbat son bo'lishini bilamiz. A bizda yozilgan tenglamamizda minus 4 manfiy son berilgan. Manfiy son bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun bu tenglamamiz ildizga ega emas deyiladi. Tushunib oldingizmi? Tushunib olgan bo'lsak, demak, siz bilan tenglamani yechishni tarifini bir ko'rib chiqsak. Tenglamani yechish degani uning barcha ildizlarini topish yoki ularning yo'qligini ko'rsatish demakdir. Masalan, 3x plus 1 barobar 4 tenglamaning ildizi x plus x barobar 1 deyilgan. Ya'ni bunda x ni o'rniga 1 qo'ysak, javobi 4 chiqish kerak. Ya'ni 3 ni 1 ga ko'paytirdik. 3 1 ni qo'shsak 4. Demak, tenglamamizning ildizi 1 ga teng ekan. 2y minus 4 barobar 0. Tenglamaning ildizi y barobar 2 deyilmoqda. Y ning o'rniga 2 qo'yamiz. 2 kere 2 4, 4 dan 4 ni ayirdik. Demak, bizda 0 hosil bo'ldi. Uchinchisida e'tibor bering. Kasrlar. Tenglamaning ildizi x barobar 3 deyilmoqda. 3 ni qo'yamiz. 3 taqsim 2 1/2 qo'shamiz. 3 dan 5 ni ayirdik. Minus 2. Minus 2 ni 4 ga bo'ldik. Minus 0.10/5. Demak, bunda 1/2 dan 0.10/5 ni ayirsak 1 hosil bo'ladi. Tushunchaga ega bo'ldingizmi? Bir noma'lumli chiziqli tenglama deb qanday tenglamaga aytiladi? AX barobar B ko'rinishidagi tenglama bir noma'lumli chiziqli tenglama deyiladi. Demak, A va B berilgan sonlar. X esa noma'lum son. Keling, siz bilan bir nechta chiziqli tenglamalar tuzib ko'ramiz. 5x barobar 1. Demak, A ning qiymati 5 ga, B ning qiymati 1 ga teng. Minus 3z barobar 4. 7 dan 2y barobar minus 4. 7.5a barobar 15. Bular chiziqli tenglamalardir. Darsligimizni ochib 79-chi topshiriqqa e'tiboringizni qarating. Tenglik shaklida yozing deyilmoqda. Demak, 34 soni x sondan 18 ta ortiq. Ya'ni x plus 18 barobar 34 ko'rinishida yoziladi. Ikkinchisi, 56 soni 14 sonidan x marta ortiq. Bu esa 14 minus x marta ko'paytirilgan x barobar 56 yoki 14x barobar 56 ko'rinishida yoziladi. Uchinchisi, x va 3 sonlar ayirmasining ikkilangani 4 ga teng deyilmoqda mana. X minus 3 ko'paytirilgan 2 barobar 4. To'rtinchisi, x va 5 sonlari yig'indisining yarmi ularning ko'paytmasiga teng deyilmoqda. Ya'ni x plus 5 yarmi bo'ldik 2 ga barobar 5x. Uni mana bunday ko'rinishda ham yozishimiz mumkin. X minus 5 taqsim 2 barobar 5x. Yoki bo'lmasa, ko'paytma ko'rinishida yozish kerak bo'lsa, x minus 5 ko'paytirilgan 0.10/5 barobar 5x deb ham yozsak bo'ladi. Keling, siz bilan 82-chi topshiriqni bajarishga harakat qilamiz. Bunda minus 1, 0.10/5, 1 sonlari orasida tenglamaning ildizi bormi deyilmoqda. Ya'ni biz x ning o'rniga minus 1 ni 0.10/5 ni 1 ni qo'yib ko'rish natijasida tenglik bajariladimi yo'qmi, shuni tekshirib ko'rishimiz kerak. Minus 1 ni qo'yib ko'rdik. Tenglamamiz 4 ko'paytirilgan x minus 1 barobar 2x minus 3x. 2x minus 3 berilgan x barobar minus 1 da. 4 ko'paytirilgan minus 1 minus 1 qavs ichida barobar 2 ko'paytirilgan minus 1 minus 3. Demak, o'rniga qo'yib oldik. Hisoblasak, 4 ni minus 2 ga ko'paytirdik minus 8, minus 2 minus 3 minus 5 ni beradi. Bular esa tenglikni hosil qilmadi. Demak, minus 1 tenglamaning ildizi emas. Endi 0.10/5 qo'yib ko'ramiz. 4 ni ko'paytiramiz 0.10/5 minus 1.
barobar 2 ko'paytirilgan 0.15 minus 3. Va natijalarimiz ikkala tomon ham minus 2 ga teng bo'ldi. Demak, tenglamamizning ildizi 0.15 ga teng ekan. Tushunib oldingizmi? Demak, bu topshiriqning qolganlarini o'zingiz mustaqil ravishda shu namuna asosida bajarib qo'yasiz. Endi darsligimizning 83 topshirig'iga diqqatingizni qarating. Tenglama tuzing deyilgan va bizga ildizi 5 soni, 3 soni, minus 6 soni, minus 4 soni bo'lgan tenglamalar tuzishimiz kerak. Tenglama tuzishda keling bir o'zimizcha qoida tuzib olamiz. Tenglama tuzishda eng pastdan boshlaganingiz sizga ma'qulroq. X barobar 5 bo'lsin. Demak, pastga yozib oldik. Yuqorida, demak 5 ni hosil qilishimiz uchun 25 ni 5 ga bo'lishimiz kerak. X barobar 25 bo'lingan 5. Juda ham oson usuli. Endi bo'lishni biz ko'paytmaga almashtirishimiz kerak. Mana 5x barobar 25 ko'rinishida. Pastdan yuqoriga qarab yurishni boshladik. Demak, 25 ni 20 qo'shilgan 5 ko'rinishida yozib olamiz. Va 5x plus 5 ni 5x ning o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak 5x minus 5 barobar 20 hosil bo'ladi. Tenglama tuzishni o'rganib oldingizmi? Keling, unday bo'lsa 3-sini bajarib ko'rsak. Demak, tenglamamiz minus 6 ga teng bo'lish kerak yechimi. Uning uchun demak x barobar minus 2 ko'paytirilgan 3 deb oldik 6 ni va ko'paytirishni bo'lish bilan almashtirdik. X bo'lingan 3 barobar minus 2 bo'ldi. Minus 2 ni hosil qilish uchun 42 ni minus 21 ga bo'lib oldik. Va bizda 42 ni hosil qilish uchun 20 qo'shilgan 22 va minus 21 deb oldik. Anchayin sizga tenglama tuzishda qulaylik keltirib chiqarar ekan. Buni yana ham murakkablashtirishingiz mumkin. Mavzu sizga tushunarli bo'ldimi? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak, quyidagi tenglamani ko'rib chiqaylik. 84-chi topshiriqda x barobar 1 da tenglama ildizga ega bo'lsin. Ya'ni a ning qiymatini topishimiz kerak. A barobar minus 1 chiqish kerak ekan. Siz ko'pincha darsligingizning orqa betida javoblar bilan solishtirishga o'rgangansiz. Keling, aynan a barobar minus 1 ni keltirib chiqarishimiz kerak. Uning uchun biz x ning o'rniga 1 ni qo'yib hisoblashni boshlaymiz. 4 ni ko'paytiramiz 1 ga. Minus 3 barobar 2 ko'paytirilgan 1 qo'shilgan a. Bunda biz a ning qiymatini topishimiz kerak. A ga nisbatan tenglama tuzib olamiz. Demak, 4 dan 3 ni ayiramiz, tenglaymiz 2 qo'shilgan a ga. 1 barobar 2 qo'shilgan a bo'ldi. Bu yerdan a ni topadigan bo'lsak, 1 dan 2 ni ayiramiz va a barobar minus 1 javobga erishdik. Tushunib oldingizmi? Tushunib olgan bo'lsangiz, demak, tekshirib ko'rsak ham bo'ladi. 4x minus 3 barobar 2x plus a. 4 ni ko'paytirdik 1 ga va ayirdik 3 ni. Tengladik 2 ko'paytirilgan 1 qo'shilgan a ning o'rniga minus 1 ni qo'ydik. Va natijamiz bizda 1 barobar 1 hosil bo'ldi. Bugungi mavzuyimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, daftaringizga mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Darslikning 28-chi sahifasida keltirilgan 80-chi topshiriqdan 84-chi topshiriqlargacha bajarasiz. Men o'ylaymanki, yuqorida keltirilgan namunalardan albatta foydalanasiz. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.